Bir bo'ri to'dasida ov musobaqasi bo'libdi. Eng tez yugurgan bo'ri kiyikni quvib yetibdi. Eng uzoq yugurgan bo'ri izni topibdi. Eng xavfli joyga kirgan bo'ri to'dani olib chiqibdi. Kechqurun bosh bo'ri hammani yig'ibdi. Bugun kim eng zo'r ishladi deb so'rabdi. Hamma bir-biriga qarabdi. Bosh bo'ri esa bilmayman, lekin mana shu bo'ri bir joyda xato qildi deb bitta bo'rini ko'rsatibdi. Shundan keyin bir soat o'sha xato muhokama qilinibdi. Ertasi kuni ov boshlanibdi. Lekin kecha eng tez yugurgan bo'ri sekinlashibdi. Eng faol bo'ri jimib qolibdi. Eng tashabbuskor bo'ri esa hech narsaga aralashmay qo'yibdi. Yosh bo'ri hayron bo'lib, "Bularning hammasiga nima bo'ldi?" deb so'rabdi. Keksa bo'ri kulibdi. "Bu to'dada ov olib kelsang odatiy hol, xato qilsang esa tarixiy voqea. Shuning uchun hamma endi ov qilishni emas, xato qilmaslikni o'ylayapti. Shunda jamoa natija uchun emas, tanbeh eshitmaslik uchun ishlay boshlaydi."